Diqqat qiling, O'zbekiston dunyoning eng tez yurar poyezdlari reytingida 17-chi o'rinni egallab, AQSh, Norvegiya va Finlandiyani ortda qoldirishga muvaffaq bo'ldi. Dunyoda mashhurlikka erishib ulgurgan Elon Musk esa tirbandlikka qarshi yer osti tunnellari loyihasini taqdim etdi. Bundan-da qiziqarli lavhalar hali oldinda. Hammaga salom, #yanaonline. Bugungi hashtag orqali belgilangan yangiliklar bilan tanishing. Apple Watchdan 5 marta arzonroq kuchli smart soat taqdim etildi. Ona va bola uchun maslahatlar endi bitta saytda. Sizga shaxsiy stilistlik qila oladigan qurilma hamda avtomobillar uchun mo'ljallangan eng yaxshi gadjetlar to'plamligi bilan birozdan so'ng tanishishingiz mumkin, ammo hozir shahar transport vositalaridan foydalanuvchilarni quvontiradigan yangiligimiz bor. Ko'ramiz. Andijon bekatlarida GPS tizimi, avtobuslarda esa elektron to'lov xizmati yo'lga qo'yildi. Bu haqda kun.uz sayti xabar bermoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, shahardagi mavjud 14 ta yo'nalishda harakatlanuvchi 150 ta avtobusda endi yo'l haqqini elektron kartochkalar orqali to'lash mumkin. Bu juda oson va tez. Har bir to'lov to'g'ridan-to'g'ri xizmat ko'rsatuvchi korxonaning hisob raqamiga tushadi. Ta'kidlash joizki, bu tartib respublikamizda ilk bor aynan Andijonda yo'lga qo'yildi. Eng muhimi, bitta kartochkadan butun oila a'zolari foydalanishi mumkin ekan. Chiptachining qo'lidagi maxsus validatorga tekizilganida bir martalik yo'l haqqi yechib olinadi. Shuningdek, Andijon shahridagi bekatlarda GPS modullariga ega zamonaviy elektron tablolar ham o'rnatildi. Hozirgi kunda har bir insonning eng yaqin yordamchisi bu telefoni bo'lsa, ularni yanada yaqin qiladigan gadjet bu smart soatdir. To'g'ri, ularni juda ham hamyonbob deya olmaymiz, lekin xuddi shunday funksional, ammo narxi biroz arzonlari ham yo'q emas. Apple Watchdan 5 marta arzon, ammo xuddi shunday funksiyalarga ega WeLoop Hey 3S'ni qarshi oling. Xiaomi'ning ushbu ilk smartwatchi uzoq faoliyat ko'rsatishi hamda 50 metrgacha suv ostida ishlay olishi bilan boshqalardan ajralib turadi. Aniqroq, u to'liq quvvati bilan 30 kun davomida ishlab beradi. GPS tarmog'i yoqilganida esa uzluksiz 25 soat sun'iy yo'ldoshlar bilan ulanishi mumkin. Sport va jismoniy mashqlar uchun mo'ljallangan 3S tashqi ko'rinishidan yuqorida aytilgan Apple Watch Sportga o'xshab ketadi. Sababi, hajmi deyarli bir xil. LCD ekran kattaligi esa 176 ga 176 piksel. U Corning Gorilla Glass 3 bilan himoyalangan. Soatga akselerometr, giroskop, elektron kompas, yurak urishini nazorat qiluvchi sensorlar, GPS, GLONASS modullari hamda Bluetooth 4.2 texnologiyasi o'rnatilgan. Smartwatch mashg'ulotlar vaqtida yurak faoliyatini nazorat qiladi, yugurish tezligi va sarflangan kaloriyani aniqlaydi. Shuningdek, boshqa analogilari kabi uyquni rejalashtirish, qo'ng'iroqlarga javob berish, musiqa yoki messenjerni boshqarish ham mumkin. Barchasi mobil telefoningizdagi maxsus ilova bilan sinxronizatsiya qilinadi. Narxi sizni hayron qoldirishi aniq. 78 AQSh dollari. Do'stim Timur Toshkentdagi Inha universiteti talabalari yaratgan juda ham foydali sayt va uning ilovasi haqida lavha tayyorlayapti. Mana video ham tushdi. Birgalikda ko'ramiz. Toshkentdagi Inha universitetining iqtidorli talabalari yana bir foydali ilovani yaratishdi. Ushbu dastur Oila va farzand deb nomlanadi. Loyihaga har kuni onalar va bolalar uchun kerakli bo'lgan ma'lumotlar muntazam ravishda joylashtirilib boriladi. Ushbu приложение Oila va farzand является мобильной адаптацией сайта Uzbebius. На сайте имеется несколько тысяч статей и информации на тему здоровья матери ребенка, укрепления семейных отношений, беременности и проблем бесплодия. С каждым годом количество посетителей сайта растет, и дизайн и остальные материалы сайта также улучшаются. Мы постоянно ведем работу над улучшением нашего также Android-приложения, которое имеет более 2000 закачек. И сайт Uzbebius является лидирующим в своей сфере в Узбекистане. Bundan tashqari talabalar 2016-chi Sog'lom ona va bola yilida mit.uz tanlovida Uzbebius sayti bilan ishtirok etib, g'oliblikni ham qo'lga kiritishgan. Saytda ma'lumotlar 7 bo'limga ajratilgan holda joylashtiriladi. Ularning barchasi TASX hududida bo'lib, undan foydalanish mutlaqo bepul. На данный момент мы планируем выпустить приложение на iOS и расширить сайт наш на зону TASX. На сайте имеется форум, где на ваши интересующиеся вопросы могут ответить педиатры и другие специалисты. Также на сайте проводится много конкурсов с ценными призами. И наши редакторы берут информацию с разных достоверных источников, таких как Ассоциация беременных США, Ассоциация педиатров Кореи. Tadqiqotlar natijasiga ko'ra, ayollar umrining o'rtacha 3276 soatini ko'zga oldida o'tkazar ekan. Menimcha endi bu vaqt biroz qisqarsa kerak. Sababi ularni xursand qila oladigan yangiligimiz bor.
Эхолук – сізнің шахси стилистингіз. Ха-ха, Amazon компаниясы томонудан тақдим етілген кичик гаджет, ана шу кәсіпке егелік құлушы виртуал ёрдамчы. Смарт-камера нархы 199 ақш доллара. Уны овоз бұйрықлары арқалі осон ва тез башқарыш мүмкін. Анық функцияларге келетген болсак, түрлі киімлерді суратке түшілгенеден соң, камерадан файдалі маслахатларыны қолге кірті аласыз. Масалан, киімлерінің бір-бірге қанчалік мос түшіні, ранг танлаштегі хатоликларыны ва хаттоки уларнинг замонавий модага тўғри келишини ҳам. Шуни билингки, Эхолук берган ҳар бир таклиф профессионал стилистларнинг фикри. Аниқроғи, ана шу фикрларнинг дастурлаштирилган электрон вариантидир. Ва у сизни янада гўзал бўлишда муваффақият сари етаклаши аниқ. Ҳар бир олинган сурат ҳамда видео смартфон ёки планшетингизга юборилади. Натижалар эса махсус иловада тақдим этилади. Уларни ижтимоий тармоқлар орқали дўстларингизга улашишингиз ҳам мумкин. Бундан ташқари, қурилмадаги Alexa овозли бошқарув тизими, об-ҳаво, янгиликлар, аудио китобларни оқиб эшитади. Уйғотгични созлаб, мусиқий плеерни бошқариш функсияси ҳам бор. Ana endi navbat doimgidek eng yaxshi gadjetlar topishtaligiga. Bu safar avtohavaskorlarni ekran qarshisiga chorlab qolamiz. Avtomobillar uchun mo'ljallangan eng yaxshi gadjetlar top 3 taligi namoyishini boshladik. Reytingimizning 3-o'rnini Belkin Aircast gadjeti egalladi. Ushbu gadjet sizga avtomobilingizni boshqarishda va harakat vaqtida bir muncha qulayliklar yaratadi. Masalan, musiqa tanlash qo'ng'iroqlarini qabul qilish shular jumlasidandir. Qurilmani mashinaga o'rnatish qiyinchilik tug'dirmaydi. Uning bir tarafini avtomobilning maxsus joyiga, ikkinchisini esa AUX uchun mo'ljallangan teshikka joylashtirish kerak bo'ladi. Bundan tashqari unga USB ulab smartfoningizni quvvatlantirishingiz ham mumkin. Ikkinchi o'rinda Fobo Tire bo'ldi. Mashina g'ildiraklarining dami chiqishi katta muammolarga sabab bo'lishi mumkin. Endi esa buning yechimi bor. Sababi ushbu qurilma baloningizning havo bosimi va o'z o'qida to'g'ri joylashtirilgani haqida ma'lumotlarni smartfoningizda namoyish etadi. Biron muammo paydo bo'lsa, o'sha zahoti sizga xabar yuboradi. Siz esa ko'ngilsizlikning oldini olishingiz mumkin bo'ladi. Bitta smartfonda 6 tagacha bo'lgan mashina haqida ma'lumotlar jamlanadi. Bu qurilma ham oldingisidagi Android va iOS operatsion tizimlar bilan Bluetooth orqali ishlaydi. Reytingimizning bu galgi g'olibi Navdi gadjeti. Ushbu qurilma smartfon va avtomobilingizni birlashtirish imkoniyatini yaratadi. Unga o'rnatilgan proyektor orqali sizga harakat tezligi, havo harorati yo'nalishi bo'yicha aniq ma'lumotlarni haydovchi qarshisida ko'rsatib boradi. Ushbu gadjetni ovoz orqali ham boshqarish mumkin. Qurilma Android va iOS operatsion tizimlari bilan chiqisha oladi. Undan foydalanish uchun Navdi'ning maxsus ilovasini yuklab olish kerak. Ammo bu harakat vaqtida sizni biroz chalg'itib qo'yish ham mumkin. Shu sababli o'ta diqqatli bo'lish talab etiladi. Texnologiyalar tezligi yuqori. Unga yetib olishni istasangiz, doimgidek hashtagda bo'ling. Ijtimoiy tarmoqlarda bizni kuzatib borishni unutmang. Shuningdek, iftixor aksiyasida siz ham faol ishtirok eting. Juma kuni ko'rishguncha, xayr, o'zingizni ehtiyot qiling.